Ma'lumotlarga ko'ra, Toshkent viloyatidagi Angren shakar mas'uliyati cheklangan jamiyati va Xorazm viloyatidagi Xorazm shakar mas'uliyati cheklangan jamiyatida ishlovchi minglab xodimlar ommaviy ravishda ishdan bo'shatilayotgan ekan. Sabab esa pandemiya, xomashyo yo'qligi. Biz ham ayni holatga e'tiborimizni qaratdik va muxbirimiz Xorazm shakar MCJ'da bo'lib mazkur jarayon bilan tanishdi. Xorazm viloyatining Tuproqqal'a tumani. Ushbu hududda joylashgan Xorazm shakar zavodi 1998 yilda o'z faoliyatini boshlagan. Sutkasiga 1000 tonna atrofida shakar ishlab chiqarish quvvatiga ega. Hozirda Xorazm shakar mas'uliyati cheklangan jamiyat shaklida tashkil etilgan korxonada ma'lumotlar bo'yicha 1081 nafar ishchi xodimlar ish bilan ta'minlangan. Jamiyatga Germaniya, Turkiya davlatlaridan asbob-uskunalar keltirilib o'rnatilgan. Shakar uchun qop ham hududning o'zida tayyorlanadi. Hozirda zavod sexlarida ishlab chiqarish jarayonlari to'xtagan. Xorazm shakar mas'uliyati cheklangan jamiyati nima uchun faoliyatini to'xtatmoqda? Ishchi xodimlarning keyingi taqdiri nima bo'ladi? Ularning bandligini ta'minlash uchun qanday ishlar amalda bajarilmoqda? Zavodni ishga tushirish uchun avvalan bizga xomashyo kelish kerak. Mana o'zingiz xabaringiz bor, mana pandemiya sharoitida umuman xomashyoni kirib kelishi va pandemiya davrida oziq-ovqat mahsulotlari, shakar shu qatorda shakarga ham aksiz markalari qo'shimcha to'lovlar olingan, lekin xom ashyodan olinmay qolgan. Shu sababli uni olib kelib ishlash zavodga rentabillik bermaydi. Shu sababli zavod to'xtagan biz aslida. Zavodda ishlayotgan ishchi xodimlarning qancha foizi yoshlar va bularni masalan bandlik masalasini qanday hal qilasizlar? 40% yoshlarimiz ishlaydi. Endi ishchilarimizning keyingi taqdiri bu zavodimiz ishlab ketadigan bo'lsa, xudo xohlasa hammasini chaqirib, ish bilan ta'minlaymiz. Mutaxassislarning e'tirofiga ko'ra, chetdan keltirilayotgan shakarga nisbatan o'zimizda ishlab chiqarilayotgan shakarning tannarxi qimmatga tushadi. Agar zavodimizga hukumat darajasida amaliy yordam qilinsa, zavodimiz to'liq ishlab ketish imkoniyati bor va umuman bozorlarimizda, ichki bozorda shakar va shakar mahsulotlariga bo'lgan ehtiyojni bir xil me'yoriy narxda uzluksiz ta'minlash imkoniyatimiz bo'ladi.